Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Filadelfiyaga, Pensilvaniya shtati, Amerika Qo'shma Shtatlariga xush kelibsizlar. Men sizlarga bundan oldin aytib o'tgandimki, aynan Filadelfiya Amerikaning eng birinchi poytaxti deb hisoblanadi. Washington DC emas, aynan Filadelfiya. Shuning uchun bu yerda ko'plab tarixiy voqealar sodir etilgan. Biz yurgan masalan bundan oldin sizlarga aytib berganman, mana shu zinada Rocky kinosi olingan. Qolaversa, mana shu yerda mashhur ko'cha bor, ya'ni bayroqlardan iborat bo'lgan ko'cha. Dünyanın parça devletlerinin bayrağları o şekilde kuruşuyla mümkün. Bayrağlar Aliyev deyildi. Kalabersi aynen Philadelphia'da en birinci... Assalamu alaikum. Ana, et olman o. New York bu eğer de kışlağımız olsa, Philadelphia bu koşna kışlağ. Assalamu alaikum. Assalamu Ya yaxshisiz? Masalan, go'zal. Siz sog'liksiz. Juda yaxshi, tanishgan o'xshaman. Qaling, yaxshimisiz? Men kimasoy noyimman. Ha, vay der. Siz shu yerda qoda bilasizmi? Ha, anchadan beri? Bir yil bo'ldi. Ha, hali shu yerda ekansiz. Siz chi? 3 yil bo'ldi. Ha, bu yerga farzandlarni aylantirib chiqib chiqdingizmi? Bilasizmi, odatda aynan o'zbekistonliklar Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelgan paytda ko'pchiligi boshida New Yorkda yashashadi. Shunaqa bir odat borda, New York bu faqat bir armiyaga o'xshagan joyda. Lekin sizlar shu yerda Filadelfiyada yashaysizlar, nimaga? Endi shu tanish bilishlar bilan kelganmiz, shu yerga joylashganmiz. Ha, tanish bilishlar shu yerda bo'lgan. New Yorkda emas, shu yerda. Ha, yaxshi. Shu bilan. Okay, sizchi? New York yo'q. Bu yer nafaqatgina Amerikaning birinchi poytaxti, balkim Amerikadagi o'zbeklar uchun ham bu joy juda bir tarixiy shahar deb hisoblanadi. Men xursandman bu yerda vatandoshlarimizni ko'rganimdan juda ham yaxshi. Sizdan xursandmiz. Ana. Ana xursandmiz. Ayniqsa Soliha. Solihaxon. Bilasizmi, statistika bo'yicha New Yorkda eng ko'p o'zbeklar bor. New Yorkda. Lekin yaqinda bu statistika tekshirib ko'rishganda boshqatdan eng ko'p o'zbeklar aynan Filadelfiyada ekan. Nima deb o'ylaysizlar, nimaga? Bilmadim, endi hammasi bir-birini chaqirishib, shu yerga kelishganlar. Aka-ukalar, keyin за счёт жилья все приобретают. А, здорово. Доступное жилье хорошее. Это правильно, да. Чунки Нью-Йоркте уйжай нухайта кыммат. Сотволыш нереально. Lekin Filadelfiyada sotib olish deyarli oson va har oyi siz arenda emas, balki o'sha kreditingizni to'lab yurasiz. To'g'rimi? Ha, hovlisi bo'ladi. Taxminan o'rtacha qancha narxi endi uylarni? Mana shu markazrog'iga agar olgan bo'lsa. 20 million, 1500 million dollar. Arenda. Arenda. Stavka sentrda. $1 million. Demak, 2 xonali uy, 2 xonali uy Amerikada bu degani 3 xona, chunki zal hisoblanmaydi. $1,500 markazda. Bu New York narxlari bilan agar tenglashtiradigan bo'lsa, bepul ekan. Juda ham yaxshi. A, uy sotib olishga juda ham yaxshi. Sotib olishga в центре. Центре или за центром? В центре здесь дорогие, здесь от 500 тысяч. А, демак, эти улицы здесь вот реконструкция есть 500, 800, миллион, но 10 лет не плачено. Ага. 10 лет не плачено. Очень хорошо. New Construction, они сделали такую... New Construction, это новостройки? Да, новостройки. Это просто, наверное, деньги уйдут курлуатты в Узбекистане, вот я уже такая деньги уйдут курлуатты, я думаю, минимум $500,000 va 10 yil davomida soliqlar to'lanmaydi, to'g'rimi? Да, да. Qanday yaxshi. Если Бакс Каунти, в нашу сторону, где мы живем. Сад четрова? Да, там дома начинаются от 300 тысяч и выше.
зависит от школы, от района. Есть хорошие районы, дом, там начинаются дома, хороший, добротный дом с бассейном, большой дом можно купить за 500 тысяч. Вот на Филадельфии эйн яхши мэхтаплар, деп окуган. Яш балалар үшін эйн яхши шу жайды. Нью-Йоркке караганда, демек, ман ба секондари скул болады, хай скулдан шу эйн яхши демешті. Pakistan'da joylaşıyor. Evet, Pakistan'da. İyi, hoş bir institut. İnstitut da çok hoş. Bir de mi yapacağım? Şimdi ahir gibi mesela sizden kıyına vardı bile ben. Amerika'yı keliyatken Uzbekler gel. Bana indir. Green Card'ı itken. Başka bir tur vize Kuba'dan alaki süzü bütken mi? İşgılıp Amerika'yı indiki gel Uzbekler gel. Birinchi navbatda qanaqa 3 ta narsani sizlar maslahat berasizlar? Birinchi bilgan narsa nima? Ikkinchi, uchinchi. Sabr. Birinchi sabr qilish. Sabr qilish. Ikkinchisi, делать документы, окей, так. Demak, hujjat. Legalizatsiya, da, legalizatsiya. Agar green card bilan kelmagan bo'lsa, demak, legalizatsiya qilish. Да. Если молодые надо учиться. Agar yoshlar bo'lsa, albatta o'qish kerak. Demak, sabr, hujjat va o'qish. Mana shundami? Ha, ha. Katta rahmat sizlarga. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlarni ham ko'rib qolganimdan. Mana shu, demak, musofirchilikda sog' bo'linglar, jiddiy ehtiyot qilinglar. Juda ham ish yorug' bo'lsin. Ehtiyot bo'linglar chunki baribir bu yerda biz vatandan uzoqdamiz va bizda muammolar bu yerdagi fuqarolardan ko'ra ko'proq bo'lishi mumkin ba'zida. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda ikkita yangi kanal bor. Birinchisi Mr. Otabek Times, u yerda siz premyeralarni hamda ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview. Bu yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu kanallarga va mana shu asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lasiz degan umiddaman. Qanday qilib? Ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqa bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida. Va Amerika Qo'shma Shtatlarining eng birinchi poytaxti bo'lmoq Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtatida ko'rishganda, ko'rishguncha.